Bugun biz sizlar bilan Hikvision domofonlarni noldan bir-biriga ulashini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib monitorimizdan o'zlaringga kerakli tilni tanlab olib, Nextga bosamiz va bu yerga parol yozamiz domofonimizga va pastiga ham xuddi shu parolni yozamiz. Va yozib bo'lganimizdan keyin Активировать ga bosamiz va bu yerda IPlarni to'g'irlab olamiz. Bizga hozircha IPlar shart emas, shu IPda qolaveradi va Следующий ga bosamiz. Bu yerda qo'shimcha monitor qo'shyap turgan bo'lsalaring, внутренний страница ni внутренний блок разрешения qilib ketasizlar, разрешение qilib ketasizlar va bu yerda soatini to'g'irlab olamiz. Islamabad, Karachi, Toshkent va Следующий ga bosamiz. Bu yerda Wi-Fi ga ulamoqchi bo'lsalaring, Wi-Fi ni yoqib Wi-Fi ga ulab olasizlar. Bizga shart emas, Следующий ni bosamiz va bu yerda вызывной imiz chiqdi. Вызывной imiz ko'ryap turgan bo'lsalaring, Face'ga ochiladi va karta, jeton ham o'qiydi va птичка qo'yib Следующий ga bosamiz. Bu yerda ham Следующий ga bosamiz va Завершить ga bosamiz. Hozir endi bir-biriga ulanmoqda. Va mana ulanib bo'ldi. Endi Запуск ga bosamiz va bir-birini ko'ryapti. Qo'ng'iroq bosib ko'ramiz. Mana вызов bo'lyapti. Endi esa